Короче, bu video tasma tugab qoldi. Bu ikkinchi qismi. Uni qo'yamiz, ikkalasini ham birdaniga qo'yaman. Sen ham kirdingmi? Да. Unday bo'lmay qoldi. Sen ham ayt sababini. Tasma tugab qoldi. Короче, Orada e'tibor bermaysizlar. Bu endi YouTube'ni boshladi, bilmaydi-da bu hech nima qilishni. Ya. Bas. Nima bo'ldi? Ha, bolalar aytgancha mana bunaqa videoni bosish esimdan chiqdi-da meni ham. Menda. Ha, bolalar, uzr. Bosma. Bu videoning ikkinchi qismi. Bunda tasma tugab qoldi. Safar Men Abdul aytgancha Azizbek 2017. Bolalar Празднуй Новый год с Пепси! Obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna, obuna. Hozir videodan keyin ham ko'rsataman. Bolalar, kechirasizlar, reklama ushlab qoldi. Ochib ko'ringlar. Hozir pauza qilish esimdan chiqdi-da. Mana hozir. Mana o'rtalar yo'q. Okey. Uy. Mana men hozircha qurib oldim. U hali qurmayapti. Mana. Mana uyim. Mana. Buni hozirgina qildim. O'sha uchun tom qilmadim bunga. Tom kerak emas. Mana. Mana. И bu ana. Alining uyi, meni ismim o'zi Alibek. Bilmaydiganlar uchun aytib qo'ydim. Bu koridor, koridorda hech nima bo'lmaydi. Bu qamoqxona. Mana. Sizga ko'rsataman. Mana hamma narsa shu yerda turadi mana. Aytgancha sandiqqa narsa qilish mumkin emas. Ha? Ha. Sandiqqa narsa. Ha, Bu issiqxona, ko'p vaqt oladi deysan. Issiqxona. Ha, emas. Sandiqni ichiga Bir narsa narsa solish. yo'q. Baribir bunda yashamaymiz-u. Bola. Mana bu yotoqxona, bu hammom. Mana hozir sizlarga kirib ko'rsataman. Mana kayf ana, mana. Oo, mazza qilib. Mazza qilib yurasizlar bu yerda. Yashagilarim kirib ketdi bu uyni ko'rib. Градус медузы. Короче, sen ham qur, men seni kutib o'tiraman. Man endi qilib qo'ydim. Qanaqa? Unda yashagim Oy. Vashsham keladi.